Ha doğru ya mı soruyorsun? Ya hakem bir şey yarımızı mı yok olamadı diyor değil mi? 2000 yılda işlep çıkarılıyor bana. Yine bitti Mercedes hakeler. Mercedes sorun hakelerimiz gibi bana. Pul vermedik ya. Assalamu alaikum. Babı minoksilerin 10, 15. Ondan taşkarı Girmanski Minomax kampanyasının 15 fozluk. Ondan taşkarı 16 fozluk. Minoksilerimiz bor. Zakas bir iş için numarlı. Hazırak büyürtme veririz. Yetkiz bir iş. Bir pul. Bizning ofis magazinlarimizga metro avtozavodski 3-chi vuxotdan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi Abunoy Center'ga kirishingiz mumkin. Abunoy Center ichiga kirishingiz bilan o'ng tarafda Abu Sahid deb yozib qo'yilgan shu nechiga kirasizlar. 2006-chi ham bor mana xohlasangiz akalar. 2006-chi yilda ishlab chiqarilgani ham bor mana. 2009-chi yilda ishlab chiqarilgan azobonachilar. Yana bitta Mercedes mana. Prostata kasalligi halovatingizni yo'qotdimi? Yangilik bormi deb sizni savollarga qo'tib tashlashyapti. Shirin hayot uchun bola kulgusi yetishmayaptimi? Turli xildagi davolanishlar, tabiblarga borishdan charchadingizmi? Turli xil dori vositalari samara bermayaptimi? Stop. Prostamix mahsuloti hayotingizni umuman o'zgartirib yuboradi. 2009-yilda ishlab chiqarilgan azobonachilar, yana bitta Mercedes mana. Buni ham ko'rishlaring mumkin. Faqat Mercedeslar kuni bo'ladi bugun. Inshaalloh mana. Aka kiraskas qanaqa buni? Kirilloda bor. Kirilloda bor xolos, ha? Voy bu mandarin, nima tutdan uzib oldingizmi aka? Avtomat. Mana akalar, ichkarilarini ham ko'rishlaringiz mumkin, tiniq turibdi mashina. Vabshim. Luki bor tepasida. Barlari. Bu aka sovutadiganmi bu? Sovutadi, isitadi. Bo'ldi, avduq bor. Sidina qizitadi, sovutadi, ha? S-klass bu. Ha, S-klass bo'ldi. Qani aka? Orqalarda ham regulyovka qilsa bo'ladi bemalol sidinasini. Mana sidina sovutadi, qizitadi akalar. Ko'rsatib qo'yilgan. Bu yer endi isitishni nimasi, menimcha rejimi bo'lsa kerak, ha? Mana. Mashina vashim tiniq qilib qo'yishsin aka. Bu aka o'zi shunaqa turibdimi bu? Yo, himchiski qilingan bu. Yo, o'zini salomlashdi. Radnoy, ha bu aka? Aka ham yo'q. Yoqilg'i nima bunda aka? Benzin, ha? Nechta rasot qiladi aka? 12'den 15'te geçecek et oraya dedim. Minişke kara bak ya. Manakeler. Kuruşlar iyi mümkün. Çıkarırlar ya. Holati. Aka qancha so'rayapsiz? 16,5 ming dollar. Ha, bek yozib qo'yibsiz. 16,5 ming. 298 ming yurgan. 2004 16,5 ming dollar so'ralyapti. Kami bor. Nech pul qilishdi aka? Bozor. 1508 ga bermadi. 15800 dollarga sotganingiz yo'q. Qo'shilsa sotiladi. Telefon nomer. O'zingizga. 90 124 33 45 raqamiga qo'ng'iroq qilsa, Sergelida kelar mana. Bemalol Sergeli bozoriga kelib xarid qilishingiz mumkin. Mana. Motor rasxoti yo'q, xadovoy qilmaydi aka, hech qanaqa. Bo'ldi. 2006-chi ham bor mana, xohlasangiz akalar. 2006 yilda ishlab chiqarilgani ham bor mana. Ko'ringlar mashinani. Bunaqa motorligi kam lekin. Nechchi motor aka bu? 272 3.5 tani. 270 sot kuchi. 200 ha, 200 dan oshadimi? Koja. Avtomat mana akalar. Eng zo'ri deyapti akamiz. Mana mashinaning holatini ko'ringlar. Inamarka mingan insonlar bo'lsa, biladi o'zi xudo xolasa. Ha. Yuklari bor. Koja polni. Sport ta, okey bu. Sport. Sport yagan. Yagan yagan yo'q lekin. Ochilishini qaranglar. Mana. Inamarka minaman degan akalarimiz uchun tayyor sport Mercedes.
Mana. İçkarilari ham jam unaqa emas. Yaxshi holatda turibdi akalar. Mana, lyuki bor. Endi uncha-muncha mashinalar bilan tortishib ham qo'yaradi. Bu ham mana minishib. Razgon bo'yicha. Mana. Qancha so'rayapsiz endi aka buni? 17000. Bu 17000 dollar. 17000 dollar ekan. Ha, mek yozib qo'yibsan o'zi. 17000 dollar kami bor. Xadovoy motor, korobka hamma yo'g'i joyida, hech qanaqa rasxod qilmaydi. Benzinni kuyib haydaveradi aka. Nechta rasxod? Bu ham xuddi shunday. Bir xil rasxod, ha? Telefon nomerchi? 90lik 124 3345 o'zi metda ham bor ekan. 3345 raqamiga aloqaga chiqurasizlar. Aka, variantga bo'ladimi? Faqat naqd pulga? Mashina bo'lsa-chi? Ustiga kelisha olmaymizmi? Kelaversan, kelishaverasan. Mashina bo'lsa ustiga ham kelishsak bo'ladi, deyapti. Kelinglar, ko'ringlar o'shaning uchun. Mana. 98 yilda ishlab chiqarilgan. Mercedes so'ragan akalarimizga mana. Pul bermaydi aka. Oldin aytib qo'ydi akalar mana. Faqat mashina sotadigan ekamiz. Mashina o'tib turibdi mana. Ko'rishlaring mumkin. 400 yillik turmay yurgan. Yurgani shu mi aka? 400 yillik turmay yurganmi? Yurgani o'sha. Bo'ldi. Tanirovka bor. Kraska qanaqa? Bo'lmagan. Rodnoymi? Usta keladi akalar, usta bilan bemalol kelib, agar mabodo yoqib qolsa, bitta tekshirib mashinani xarid qilishingiz mumkin mana. Mashina o'tib turibdi, qizdirilyapti menimcha. Nima bu, metanmi aka? Metani bor ekan akalar. Zapaskasi bor mana. Metan nechtalik? 90 talik metani bor ekan mana. 90 talik metan baloni bor. Bor. Mashina qiziyaptiki mana, qaltirashni qaramay. Nech pul? 8.5. 8 deyapsiz. Kam? 8.5. Ha, 8.5. Kami bor. Nech puldi ko'rdi aka bugun bozorda? Qancha? 7200 ni ham ko'rdi. 7200 ham ko'rdi. Qani ochinchi bitta motori? Benzin motormi bu? 111 benzin motori. 111 benzin motor. Metan qo'yib qo'ygansiz bunga, ha? Motor rasxod qilmaydi. 4-inchi pakelini ham. Mo rasxod yo'q dedingiz. Korobka yaxshi, xadovoy yaxshi. Faqat xaridor kerak xolos. Bo'ldi. Minadi. Telefon nomer. 90lik. 614 87 77 raqamiga qo'ng'iroq qilaveradi. Bo'ldi mana. Qayerdiki bu 70? Yo'q, 80. Shu yerda bitadimi? Yo, Buxoroga borish kerakmi? Yo'q, shu yerda ham farqi yo'q. Bugun chiqsa shu yerda. Bo'ldi aka. Shuni minib keldingiz shu yerdan, ha? Mana azobunachilar. I metanda qancha yuryapti aka? 200 ta shaharning ichida 250. Trassada 280 tagacha yuradi. 250 o'rtacha hisobda yuradi ekanda aka, ha? Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Brend 2000 yilda ishlab chiqarilgan mana. Yana bitta Mercedes akalar. Bitta lak bosib qo'yamiz. Mana yangi nomer olibdi akamiz. Motor 112. 112 2.4 motor benzinda. I metan bormi? Propan yo'q, ha? Faqat benzinda. Airbaglar bor, avtomat korobka, mana magnitofon. Tanlash imkoniyatingiz juda ham ko'p aka bugun. Airbaglar bor mana. Bu limit kontrol bormi, limit? Ishlaydi. Hamma yo'q ishlaydi. Qimmat poliklardan tashab qo'yilgan. Tanirovkasi bor orqasi. Kraskasi-chi, brat? Kraskasi bor yo'q. Mana. Zapaskasi bor, dankarat kuluchlari bor akalar. Rasxod qilinmaydi qon mashina. Aka, hamma rasxod qilganmisiz? Hamma yo'g'ini tayinlab qo'ygan ekan akamiz mana. Quyosh rasa chiqyapti, Toshkentdamiz akalar. Mana. Sidina qizidimi aka bunda ham? Qizmaydi, ha? Sidinasi qizmaydi ekan. Endi nech pul narxi, brat? Narxi 13.5. 10.5? 13.5. 13.5 ming dollar ekan akalar. Mana sotib olaman degan
akalarimiz bo'lsa, izlab yurganlar bo'lsa, Mercedes menaman deganlar bo'lsa, mana 13 ming dollar kami bor deyapti. Kelishtirib beriladi. Chip chetmasa kutib ham beraverasiz aka. Mashinasi bo'lsa, barter qilamiz, yangi mashina bo'lsa. Damazmi, bir qanaqadir bo'lsa, barter bor. Telefon nomer bumi ekranda? Mashina o'zingiz nomingizda. Telefon nomer 97-102-08-25. Mana raqamiga qo'ng'iroq qilaverasizlar. Mashina barterga kelishsak bo'ladi deyapti. Ozmoz yetmasa kutib ham beraman deyapti. Menimcha bemalol kelib xarid qilsangiz bo'ladi ekan akalar. Nima bo'ldi aka, savdo bo'ldimi keyin? Pishmayaptimi? Siz o'rtada davay deb turing, pishib. Qani o'z egasi? Agar akam beraman deb turdi-yu hozir. Sal kelisha olmayapti. 5.5 ga bo'lmayaptimi? 5.5 berishmayaptimi? Ha, 5.5 bermayapti. 4.5 so'rayapti. Ha, 4.5 so'rayasizmi? Ya, akam 5.5 bo'lsa men yo'q qolaman deyaptimi? Yo, akam shunaqada o'zi. Naglik. Vosta shey. Yo'q, siz yo'q bilan yuruvdingiz. Aka, necha so'rayapsiz? 5 ming kim bermaydi? Janjal bo'lyapti, deb qo'yaymi? Yo'q, bu servisni savdo bo'lyapti, janjal emas aka. Galasavo emas. Ha, bo'ldi, bozorda qing bo'lmasa aka, qo'lini shoy aka. Torting deb qattiq-qattiq silking aka, beradi. Bo'lmasa tortishdik hozir, cho'tib akam sal qo'l qattiq. Baqvatroqmi aka? Mana aka, bozorda shunaqa bo'ladi mana. Akamiz otang bozor, onang bozor. So'rab-so'rab naq ketilaveradi. Ma'qul kelsa beradi. 4.5 ga bermadingizmi aka? 5000 ga so'rayapman. Ha, hozir so'rayam deb. Bermayapti aka. Ha, 5000 ga bermayapti. Bermayapti. Bering aka. Teng bo'lib Toshkentda o'zida qolyaptimi shunda? Ha, viloyatda. Viloyatda qolyapti aka. Ha, endi aka. O'zbekiston bo'ylab o'zimizni qanchaga? Ha, 7 ga yaqinlashib qolganmi? Ha, zarariga so'l mana shu akalarni baraka topib minsin. Zarariga? Mana, mana, mana bemalol aka. Ha, albatta, ye. Qashan rozi bo'lsa baraka bo'ladi dedi-yu. Mana. Aka, televizorga chiqib ketmaymiz. Ha, uje chiqib bo'ldingiz, aka, primoy ketdi, aka. Yashlab qarang, baqa qarab qo'ying. Chiqib kirsa, akam to'q qo'ying. Ta Afsona TV desalaring chiqib keladi, aka. Farg'onadan keldik mana. Afsona TV? Ha? Ko'rdingizmi, aka? Men zavqdan. Bu yerga yaqinlashtiringizmi? Bir ruxsatingizni ko'rsa. Aka, odamlar pulga chiqyapti, siz tekiniga chiqaman deyapsiz, vey. Mayli aka, bozorlaring bersin. Sog' bo'linglar. Mana nima qisqa bor? Tillali bo'ladi.